Zino haqida ko'p eshitganmiz. Lekin aytishlaricha, ko'z zinosi, til zinosi, qo'l va dil zinosi ham bo'lar ekan. Agar shunday bo'lsa, ularning ta'rifini aytib bersangiz. Shuningdek, zino kechiriladimi? Uning azobi qanday bo'ladi? Bu azobdan qutulib qolish uchun nima qilish kerak? Albatta, zino, ya'niki nomahram erkak ayolni jinsiy aloqada bo'lishlari bu butun xalqlar, barcha dindar tarafidan qattiq qoralangan narsadir. Insoniyat tarixida zinoni maqtagan yoki zinoni joiz degan xalq, din, tuzum mutlaqo bo'lmagan. Bu qabih demak ishni barcha qoralagan qadimda hamma bu ishni qilgan erkak ayollarni jazolash lozimligini ittifoq bilan yo'lga qo'yishib kelishgan. Islom dini esa bu narsani qoralashda, bu narsadan jamiyatlarni poklashda misli ko'rilmagan katta ko'lamdagi ishlarni olib borgan, tushuntirish ishlarini olib borgan, qoralash ishlarini olib borgan va jazolash ishlarini ham olib borib, jamiyatda bu jirkanch illatni yo'q qilish uchun ajoyib bir uslublarni qo'llab, insoniyatga baxt-saodat yo'lini ko'rsatgan, tajribada, voqelikda tatbiq qilib isbot etgan. Islomda zinoni qoralash, unga qat'iy jazolarni belgilash bilan birga zinoga olib boruvchi yo'llarni to'sish uchun ham katta ishlar qilingan. Ana shu ishlardan biri mana shu savolni demak asnosida ko'rinib turibdi. Zinoni demak ana shu jinsiy aloqa, noshar'iy jinsiy aloqa nuqtasinigina aytib qo'ymasdan unga olib boruvchi narsalarni ham zinoga tenglashtirilgan. Ko'z zinosi deganda demak, bir erkak yoki ayol kishini boshqa bir jinsdagi nomahram kishiga shahvat bilan qarashi demak ko'zda tutilgan. Kim bo'lishidan qat'i nazar, bir odam ikkinchi bir shaxsga, o'zidan g'oyib bo'lgan shaxsga shahvat nazari bilan ko'z tiksa, uni demak qad-qomatiga, jamoliga, fitnaga, ya'niki shahvatni qo'zg'aydigan yerlariga nazar solib, o'shundan bir huzurlanish, lazzatlanish ma'nosidagi holatga keladigan bo'lsa, bu ko'z zinosi bo'ladi. Bu ko'zi bilan nomahramga ko'z tikdi. Ana shunday shahvat nazari bilan qaradi. Ana shuning uchun gunohkor bo'ladi. Chunki mana shu holat uni zinoga yetaklashi turgan gap. Til zinosi esa ana shu zinoga oid gaplarni gapirish, ikkinchi bir shaxsga, ya'niki bir erkak ayolga yoki ayol erkakka o'zini gapi bilan uni e'tiborini tortib, zinoga chorlovchi so'zlarni aytishi, gaplarni gapirishi ma'nolari til zinosi bo'ladi. Qo'l zinosi esa o'sha nomahramni ushlash bilan bo'ladi, turli a'zolarini silash bilan bo'ladi va hokazo shunaqa holatlar. Dil zinosi esa o'sha ko'ngli ketib, ana shu bilan zino qilsamidim, uni undoq qilsamidim, bundoq qilsamidim degan dildan o'tkazish orqali dil zinosi ham demak sobit bo'ladi. Bularni hammasi gunoh hisoblanadi. Bundoq ishlarni uni shahvat nazari bilan qarash ham, shahvat ma'nosidagi gaplarni gapirib, shu ma'noga zinoga chorlash holatlari, nomahramlarni turli a'zolarini ushlash holatlari, diridan zinoni tafsilotlarini o'tkazish holatlari harom hisoblanadi. Bunday ishlarni qilgan kishilar gunohkor bo'ladi. Xo'p, endi zino kechiriladimi degan savol. Xo'p, uning azobi qanday bo'ladi? Bu azobdan qutulib qolish uchun nima qilish kerak degan savollar. Zinoni azobi shariatda ko'rsatilgan. Agar zino qilgan shaxs erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, oila ko'rgan bo'lsa,
Yani to'laqonlik nikohda yashagan bo'lsa toshbo'ron qilish bilan bo'ladi. Agar oila qurmay turgan bikr shaxslar zino qilgan bo'lsa, ularga darra uriladi. 100 darra uriladi. Lekin bu savol bugungi kunda ko'p takrorlanadigan savollardan. Chunki bu shar'iy jazolar hozir qo'llanmay qolgan. Ko'pgina musulmon davlatlarida ham bu jazolarni tatbiq qilish amaldan qolgan bir holat. Mana shu ma'noda zinokor bo'lib qolgan kishilar tavba qilib, o'zining xatosini tushunib yetganidan keyin mana bu hozirgi holatga o'xshab ulamolarga savol berishadi. Savollari zinoni e'tirof qilish bilan birga endi gunohni yuvish qandoq bo'ladi degan savol. Ulamolarning javobi doimiy ravishda bo'ladiki, albatta hozir zinokorga had qoyim qilish, unga shariatda berilgan jazo choralarini qo'llash tatbiqda yo'q, qonunlarda yo'q. Shuning uchun nasihat shu bo'ladiki, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, bilib bilmasdan turli sharoitlarga tushgan holda zino qilib qo'ygan bo'lsa, ana o'sha zinoni e'tirof etib, gunohligini tushunib yetib, tavba qiladigan bo'lsa, haqiqiy ixlos bilan chin dildan tavbani qilsin, Allohdan mag'firat so'rasin, ikkinchi bu ishga mutlaqo yaqin yo'lamasin, u yog'i Alloh taoloning o'ziga havola. Parvardigori olam kechishni, mag'firat qilishni istasa kechib yuboradi, agar istamasa jazosini oxiratga qolishi turgan gap bo'ladi. Bu ma'noda demak, kishilar Alloh o'zi ko'rsatmasin, bunaqa narsaga yaqin kelmasliklari kerak. Mabodo shunday holatlar yuz berib qolsa, darhol tavba qilish kerak. Bu narsadan chetlanish va doimiy ravishda Allohdan mag'firat so'rab, ko'proq yaxshi ishlarni qilib, ana shu gunohni yuvib ketadigan darajaga yetishga urinib borish kerak. Alloh subhanahu va taoloning marhamati keng, o'zi rahm shafqat qilib, afv etsa, kechirsa, mag'firat qilsa, bandasini gunohini yuvib yuborsa, o'zi biladi.